Assalomu alaykum. Mamlakatimiz hayotida ro'y bergan eng muhim voqealar tafsiloti bilan efirda tahlilnoma dasturi. Bugun mamlakatimizning yangi tarixi yozilyapti. Shoir aytganidek, bugungi kunlarimizning har bir onini bahosini o'lchamoq uchun oltindan tarozu, olmosdan tosh oz. Biz bejiz G'afur G'ulomning o'sha mashhur vaqt she'ridagi hammaga yod bo'lib ketgan misralarni tilga olmadik. Bugun o'tayotgan har bir onimiz, har bir daqiqa yurtimizning ertangi kuni uchun nechog'li ahamiyatli ekanligini islohotlarning shiddatidan, yonverimizda ro'y berayotgan o'zgarishlardan anglab yetib boryapmiz. Bu islohotlarga, bu bunyodkorliklarga xayr-xoh, kamarbasta bo'lishimiz esa shoh satrlar bilan umr daftarimizni bezamog'i muqarrar albatta. Tugayotgan haftada mamlakatimiz taqdiri uchun muhim bo'lgan voqealar ko'p bo'ldi. Dastlab hafta manzarasini qisqa satrlarda yodga olsak. 28 oktyabr kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ipoteka bozorini rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Uy-joy qurilishi bo'yicha yangi tizim belgilandi. Sohaga bozor mexanizmlari joriy etiladi. Kam ta'minlangan oilalarga boshlang'ich badal va kredit foiz xarajatlari uchun subsidiyalar ajratiladi. Unda oilalarni tanlashning shaffof mezonlarini ishlab chiqish, doimiy ishchi komissiyalar tuzish bo'yicha topshiriqlar berildi. 31 oktyabr kuni davlatimiz rahbari soliq byudjet siyosati 2020 yilgi byudjet muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Markazlashgan byudjet siyosatidan bosqichma-bosqich voz kechilishi, byudjet ijrosi ustidan parlament va jamoatchilik nazorati kuchaytirilishi aytildi. Moliya byudjet intizomi eng ustuvor vazifa bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Hokimliklarning moliyaviy mustaqilligini oshirish maqsadida hududiy moliya organlarini mahalliy davlat organlari tuzilmasiga o'tkazish bo'yicha ko'rsatma berildi. Shu kuni mamlakatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik Kengashi kotibi Nikolay Patrushevni qabul qildi. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasida ko'p qirrali hamkorlikka oid, shuningdek xalqaro va mintaqaviy siyosatning dolzarb jihatlari muhokama qilindi. Xavfsizlikka tahdid solayotgan zamonaviy xatarlarga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlik qilish, harbiy va harbiy texnik sohalarda amaliy sheriklikni kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. 1 noyabr kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Shanxay hamkorlik tashkiloti hukumat rahbarlari kengashi yig'ilishida ishtirok etish uchun Toshkentga tashrif buyurgan Qozog'iston bosh vaziri Asqar Maminni, Qirg'iz Respublikasi bosh vaziri Muhammadqali Abilg'aziyevni, Tojikiston bosh vaziri Qohir Rasulzodani, Belarus bosh vaziri Sergey Romasni, Rossiya Federatsiyasi hukumati raisi Dmitriy Medvedevni, Xitoy davlat kengashi bosh vaziri Li Ketsyanni, Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari, Tashqi ishlar vaziri Rashid Meredovni qabul qildi. Asosiy vazifamiz xalqimizga munosib ish o'rinlari yaratgan holda daromadlarni oshirish. Joylarda iqtisodiy faol aholi ko'p. Odamlarimiz daromad topib, turmush sharoitini yaxshilash uchun mehnat qilishni xohlamoqda. Buning uchun aholi to'lov qobiliyatini oshirish va bozorda mahsulotlarga barqaror talab shakllantirish orqali ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish va iqtisodiy o'sishni ta'minlashimiz kerak. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Yangilanish va rivojlanish bu ikki tushuncha bir-birini to'ldiradigan ta'bir joiz bo'lsa et bilan tirnoqqa o'xshaydi. Boysa rivojlanish yangilanishsiz voqea bo'lmaydi va aksincha bordi-yu yangilanishlar uzoqni ko'zlab, puxta reja asosida amalga oshirilsa, rivojlanishga albatta zamin yaratadi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 22 avgustdagi byudjet ma'lumotlarining ochiqligini va byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mamlakatimizning asosiy xazinasi, ya'ni davlat byudjet mablag'larining shakllanishi, sarflanishi borasida yangi bosqichning huquqiy bir poydevori bo'ldi deyishimiz mumkin. Ya'ni byudjet sohasida yangicha tizim joriy etilmoqda. Unga ko'ra 2020 yildan boshlab e'tibor qiling, davlat byudjeti qonun shaklida qabul qilinadi va xalq vakillari tomonidan nazoratga olinadi. Respublika byudjeti borasidagi normativ hujjatlar Oliy Majlis tomonidan, mahalliy byudjetlar esa joylardagi mahalliy kengashlar tomonidan qabul qilinadi. Bundan tashqari markazlashgan byudjet siyosatidan bosqichma-bosqich voz kechish ham ko'zda tutilmoqda. Aytish mumkin bo'lsa, yangi tizimning eng asosiy jihatlaridan biri ham aynan mana shu. 2020 yilga ham juda kam vaqt qoldi. Rejalar puxta, asoslangan holda ishlab chiqarilishi, vazifalar o'z vaqtida bajarilishi lozimligini taqozo etadi. Chunki bu mamlakat xalq manfaatlariga daxldor masala. Davlatimiz rahbari shu yilning 31 oktyabr kuni
O'tkazgan yig'ilishda mamlakatimiz iqtisodiyotining asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlari kelgusi yilga mo'ljallanayotgan prognoz parametrlari iqtisodiyotga ta'sir etishi mumkin bo'lgan ichki va tashqi omillar chuqur tahlil qilindi. Hozirgi sharhimiz shu haqda. O'zbekiston iqtisodiy taraqqiyotining yangi bosqichiga qadam qo'ymoqda. Iqtisodiy islohotlarning muhim parametrlaridan biri bu davlat byudjeti daromadlaridir. 2020-yilda mamlakatimizning davlat byudjeti daromadlari 128.5 trillion so'mni yoki yalpi ichki mahsulotning 20% tashkil etishi rejalashtirilgan. Bu 2019-yilga qaraganda 15.8 trillion so'mga ko'p degani. Bu raqamlar fuqarolar uchun byudjet axborot nashrida aks etgan. Davlatning byudjeti bilan bog'liq bu kabi aniq raqamlar shu paytga qadar ko'pchilikka begona tushunchadek tuyulardi. Chunki ancha yillar davomida byudjet xarajatlari va daromadlari oddiy odamlardan sir tutib kelindi. Hisobot berishga to'g'ri kelganda davlat byudjeti daromadlari oldingi yilga nisbatan shuncha foizga o'sdi yoki xarajatlar shuncha foizga kamaydi qabilida qiyosiy ma'lumotlar keltirilar edi. Shu byudjetning shakllanishiga hissa qo'shgan, soliqlarni to'lagan fuqarolar umummilliy byudjet qanday taqsimlanganini, qayerga qancha mablag' sarflanganini bilmay qolaverar edi. Davlat byudjetining shaffofligi bilan bog'liq ayni holat prezidentimizning 2018-yil 22-avgustda qabul qilingan byudjet ma'lumotlarining ochiqligi va byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorning amaliy samarasidir. Yangi tartibga ko'ra, 2020-yildan boshlab davlat byudjeti qonun shaklida qabul qilinadi va xalq vakillari tomonidan nazoratga olinadi. Tasdiqlanadigan byudjetlarning taqsimlanishi ustidan parlament nazorati kuchaytirilishi qonun bilan alohida belgilab qo'yilyapti. Tasdiqlanayotgan byudjetlar oldin bir yilga tasdiqlanayotgan bo'lsa, 2020-yil byudjetdan boshlab o'rta muddatli byudjet tasdiqlanib ma'qullanadigan bo'lyapti. Byudjetning ochiqligi, shaffofligi har tomonlama xalqimizga ham, chet ellik investorlarga ham ishonchini oshirishga xizmat qiladi. Parlamentga taqdim etilayotgan byudjet to'g'risidagi qonun loyihasida va byudjetnomada aholi va tashqi hamkorlarimizga mamlakat byudjetining holati ochiq-oydin, xalqaro standartlarga muvofiq tarzda ko'rsatiladi. Qolaversa, xarajatlar sohalar bo'yicha emas, vazirlik va idoralar kesimida tasdiqlanadi. Bu idoralar mustaqilligini oshirish bilan birga xarajatlarning samarasi uchun mas'uliyat ham kuchaytiriladi. Yana bir jihat, 2019-yildan boshlab mahalliy byudjetlar qo'shimcha manbalarning kamida 10%ini jamoatchilik fikri asosida shakllantirmoqda. Yangi tartib fuqarolarimizni byudjetni taqsimlanishda ishtirokini ta'minlab beradi. Shu o'rinda misollarga murojaat qilsak, 2019-yilning dastlabki yarmida fuqarolarning takliflari asosida davlat byudjetidan 77.2 milliard so'm mablag' ajratildi. Yangi tizim bilan joriy etilayotgan yangiliklar faqat shulardan iborat emas. Eng muhimi, markazlashgan byudjet siyosatidan bosqichma-bosqich voz kechiladi. Darvoqa, joriy etilayotgan yangi tartibga ko'ra, endilikda mamlakatimizda ishlab chiqarilgan yangi avtotransport vositalarini xarid qilinganda ishlab chiqaruvchilar tomonidan to'lanadigan 3% miqdoridagi yig'im ham mahalliy byudjetga tushishi ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, mobil aloqa xizmatlari uchun belgilangan aksiz solig'i ham o'tkaziladi. Bu degani, mahalliy byudjetlar yana qo'shimcha 964 milliard so'mlik mablag'ga ega bo'ladi. Bundan tashqari qo'shilgan qiymat solig'i va yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i bo'yicha prognozdan orttirib bajarilgan qismi to'liq hududlarda qoldiriladi. Mahalliy byudjetlarning qo'shimcha daromadlari qanday sarflanadi? Bu savolga ham javob bor. 2020-yildan boshlab mahalliy byudjetlarning qo'shimcha daromadlari kengashlar tomonidan ma'qullangan yo'nalishlarga ajratiladi. Mahalliy byudjetlarning mustaqilligini ta'minlashga qaratilayotgan bu takliflar eng to'g'ri va demokratik yo'l deb hisoblaymiz, chunki qaysi hududda o'sha mahalliy hokimliklari u hokimiyat bo'ladimi yoki mahalliy kengash deputatlari bo'ladimi, o'sha hududdagi tashkilot rahbarlari vijdonan fidoyi bo'lib ishlaydigan bo'lsa, albatta uning aholisi yaxshiroq yashash kerak. Yerdagi holat yaxshiroq bo'lishi kerak. Mana hozir aynan soliqlarni qat'iy o'sha tumanga biriktirib qo'yilishi yoki viloyatga biriktirilib qo'yilishi bularda aniq o'zlarini oldiga rejalar qo'yishi va u rejalardan ko'ra oshiqroq bajarish imkoniyatini yaratib beradi va bu bevosita xarajatlarni o'zlari hududning haqiqiy ehtiyojidan kelib chiqib xarajatlarni amalga oshirishga demak intilish belgilanadi. E'tiborli jihati, bu yangiliklar O'zbekistonning 2020-yilda xalqaro byudjet hamjamiyatining byudjet ochiqligi indeksida ishtirok etishiga zamin yaratadi. Bu o'z navbatida mamlakatimizning investitsion jozibadorligini oshiradi. Prezidentimiz boshchiligida olib borilayotgan islohotlar mamlakatimizning iqtisodiy barqarorligini ta'minlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Joriy yilning 31 oktyabr kuni davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan byudjet
faoliyatiga bag'ishlangan yig'ilishda mamlakatimiz iqtisodiyotining asosiy makroiqtisodiy ko'rsatkichlari, kelgusi yilga mo'ljallanayotgan prognoz parametrlari, iqtisodiyotga ta'sir etishi mumkin bo'lgan ichki va tashqi omillar chuqur tahlil qilindi. Xususan, 2019 yilda jahon yalpi mahsuloti o'sishi dastlabki prognozga nisbatan 1%gacha kamaygan. Mamlakatimizning asosiy savdo hamkorlari bo'lgan davlatlarda iqtisodiy sur'atlar sustlashgan. Tabiiyki, bu O'zbekiston iqtisodiyotiga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Prezidentimiz makroiqtisodiyot va davlat byudjeti parametrlarini ushbu xavf-xatarlarni hisobga olib belgilash lozimligini ta'kidladi. Ayni mavzu yuzasidan suhbat uyushtirish maqsadida bugun tahlilnoma studiyasiga O'zbekiston Davlat Soliq Qo'mitasi raisi Musayev Behzod Anvarovich hamda O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirining birinchi o'rinbosari Ishmetov Timur Aminjonovichlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Prezidentimiz qarori bilan byudjet ma'lumotlarining ochiqligini ta'minlash, daromadlar va albatta xarajatlarning ustidan parlament qolaversa jamoat nazoratchiligini shakllantirishning yangi tizimi odamlarimiz uchun nima beradi? Hammamizga ma'lum, bu davlat byudjeti daromadlari xalqqa, tadbirkorlarning soliqlaridan tashkil topgan bo'lganligi uchun bu xalqqa davlat pulini, demak, ishlatilishini, intizomini kuchaytirish. Ikkinchidan, buni davlat byudjet mablag'larini ishlatilishini, oshkoraligini va shaffofligini ta'minlash. Bu parlament bilan tasdiqlangandan keyin albatta yil o'rtasida har qanaqa o'zgarish qilinmoqchi bo'lsa, bu xuddi shunaqa qonunga qanaqa o'zgartirish qilish kerak bo'lsa, barcha jarayonlardan o'tib, vazirliklardan, hukumatdan va parlamentga borib, demak, parlament a'zolariga, deputatlarga har bitta o'zgarishni tushuntirishga to'g'ri keladi va deputatlarni xalq vakillariga aniq savollarga javob berishga to'g'ri keladi. Ya'ni, hukumatni, vazirliklarni parlament oldida, xalq vakili oldida hisobdorligini oshirish mexanizmiga zamin yaratadi. Endi ikkinchi muhim o'zgarishi, davlat byudjeti xarajatlari endi sohalar kesimida emas, aniq vazirliklar kesimida tasdiqlanadi. Bu shuni beradiki, endilikda bitta moliya vazirligi barcha o'zgarishlar xarajatlar uchun emas, balki har bitta vazirlik, demak, davlat tomonidan belgilangan xarajatlarni nimaga ishlatganini, qanaqa qilib ishlatganini bo'yicha hisobot beradi. Hisobotni hukumatdan tashqari, albatta, shu endi parlamentga ham, xalqqa, vakillariga, deputatlarga berishga majbur bo'lishadi. Tushunishimizcha, endi mamlakatimizda markazlashgan o'sha byudjet siyosatidan bosqichma-bosqich voz kechib boriladi. Molganda jahonda yuz berayotgan hozirgi moliyaviy, iqtisodiy sharoitni hisobga olganda davlat uchun markazlashgan byudjet aslida afzal emasmi? Bunday qadamga asos shundan iboratki, hammamizga ma'lum, oxirgi, demak, 2-3 yilda mahalliy hokimliklarga ko'proq vakolat va mas'uliyat yuklangan sharoitda, shu bilan birga endi o'ylaymizki, davri keldi shu moliyaviy xarajatlarni, o'zini mahalliy byudjetini, demak, mahalliy hokimliklarga berilsa, o'shanda ulardan to'liq, demak, mas'uliyatni talab qilishga ham adolatdan bo'ladi deb hisoblaymiz. Mana hammamizga ma'lum, o'tgan davrlarda mahalliy byudjetlar, demak, rejadan ortiq bajarilgan daromadlarni o'zlarida qoldirish va o'zlari ishlatish vakolati berilgan. Endilikda hokimiyatlar birga, demak, mahalliy kengash deputatlari mas'uliyati va vakolati oshiriladi. Bundan buyog'iga qo'shimcha daromad topilgan bo'lsa, demak, har bitta hokimlik o'zi xarajat qilishdan oldin buni qo'shimcha daromadlarni qaysi yo'nalishga ishlatish ham mahalliy kengash deputatlari bilan maslahatlashgan holda ular tomonidan belgilangan yo'nalishlarga ishlatilishi mumkin bo'ladi. Bitta qo'shimcha bor shu yerda. Marhamat, marhamat. Avvalgi yilda 2018 yilda mahalliy byudjetlar ixtiyorida 5.5 trillion so'm mablag' qolgan bo'lsa va ixtiyorida degani o'zi undan foydalanishga haqli. U buni Moliya vazirligi bilan, hukumat bilan yoki boshqa biror bir idora bilan kelishishi kerak emas. Vaziyatiga qarab, xalqni talabiga qarab, xalqni ehtiyojini qondirishga qaratilgan yo'nalishga ishlatdi. Bu avvalgi yil edi. Joriy yilda ham undan ko'p mablag' qolishi rejalashtirilmoqda. Ana endi bu mablag'larni qay darajada samarali ishlatilishini nazoratini mahalliy deputatlarni oldida hisobot berish orqali nazorat amalga oshiriladigan tizim yaratilmoqda. Rahmat. Kafolatlangan davlat byudjetini yaratish to'g'risida topshiriq berildi. Bizga qiziq tomoni albatta u soliq organlari tomonidan qanday amalga oshirilishi. Juda o'rinli savol. Avvalambor, har qanday islohot jarayonida davlat birinchi navbatda o'z majburiyatlarini to'liq yopa oladigan bo'lishi kerak. Bu nima degani? Demak, davlatning daromadlari islohotlar bo'layotgan jarayonda doimiy asosda bir tekis byudjetga tushib turishini ta'minlab berishimiz shart. Mana e'tibor bering slaydga. Hozirgi kunda keyingi yilga byudjet
2020 yil uchun 128.5 trillion so'm qilib belgilangan bo'lsa, shundan soliq tushumlari 106 trillion so'mmi yoki 83%ni ta'minlaydi. Bo'lib o'tgan majlisda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan bu byudjet parlamentga kiritishdan oldin shu byudjetni bajarishga mas'ul bo'lgan vazirlik va idoralar uni hisob-kitobini qilsin va kafolatini ta'minlasin degan aniq vazifa qo'yildi. Bu maqsadda O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi, Davlat soliq qo'mitasi, O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot vazirligi Hisob palatasi bilan birgalikda 14 ta eng asosiy byudjet daromadini shakllantiradigan vazirlik va idoralar bilan birgalikda hisob-kitobini amalga oshirdik. Shu bilan birgalikda soliq organlari tomonidan ma'murchilikni qay yo'sinda amalga oshirishi bo'yicha o'zimizga aniq yo'l xaritalarini belgilab oldik va shuning uchun 2020 yilni byudjetini qabul qilishdan oldin aniq vazifa, ya'ni kafolatlangan ekanligini ta'minlab berish so'raldi va shunday topshiriq berildi. Bu yerda asosiy masala shundaki, 1-oktyabrdan eng asosiy davlat byudjetining daromadini ta'minlaydigan soliq, ya'ni qo'shilgan qiymat solig'ining stavkasi keskin kamaydi. 1-yanvardan boshlab ikkinchi o'zgarish bu yagona ijtimoiy to'lovning stavkasi 25%dan 12%ga kamaytirildi. Shu ikkalovini qo'shganda davlat byudjetining tabiiyki daromadi kamayish ehtimoli mavjud va korxonalar ixtiyorida hisob-kitoblarga asosan 13 trilliondan ortiq mablag' qoladi. Shunga qaramasdan e'tibor bering, 2019 yildagi tushum kutilayotgan tushumimizni qariyb 84 trillionni tashkil qiladigan bo'lsa, keyingi yilga soliq tushumlarining o'zi 106 trillion, ya'ni 127% o'sish bilan ta'minlanish majburiyati belgilandi. Rahmat. Mavzu yuzasidan muxbirlarimiz lavha tayyorlashgan, uni tomosha qilib yana suhbatni davom ettirishimiz mumkin. Marhamat. Iqtisodiy o'sishda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarning hajmi ham muhim. E'tiborlisi, 2020 yilda 4 milliard AQSh dollar miqdoridagi sanoat, qishloq xo'jaligi va infratuzilmani rivojlantirish sohalaridagi yirik loyihalarga yo'naltiriladigan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb etilishi kutilmoqda. Bu bir vaqtning o'zida inflyatsiya darajasining pasayishiga ham xizmat qiladi. Davlat byudjeti daromadlarida eksportdan tushayotgan mablag'lar miqdori ham birlamcha ahamiyatga ega. Hisob-kitoblarga ko'ra, 2019-2020 yillar oralig'ida eksport hajmi 1.4 baravar oshishi prognoz qilinmoqda. Biroq O'zbekiston eksportining 50%dan yuqorisini hanuzgacha gaz, oltin, kumush, mis, rux, polietilen kabi xomashyolar tashkil etmoqda. Masalan, to'qimachilik mahsulotlari eksporti so'nggi 2 yilda 2 barobarga oshib, 1 milliard 600 million AQSh dollariga yetgan bo'lsa ham, uning deyarli yarmini ip kalava tashkil etmoqda. Aytaylik, bugun jahon bozorida 1 kilogram ip kalavaning narxi o'rtacha 2-2.5 dollar turadi. 1 kilogram ip kalavadan 4 ta erkaklar ko'ylagini ishlab chiqarish mumkin. Bitta ko'ylakning narxi 20-25 dollar bo'lsa, demak, 1 kilogram ip kalava kamida 80 dollarga aylanyapti. Shundan ko'rinadiki, to'qimachilik mahsulotlari eksport hajmini kamida 5 milliard AQSh dollariga yetkazish imkoniyati bor. Vaholanki, 2021 yilda jahon to'qimachilik bozorining savdo aylanmasi 960 milliard, 2025 yilga borib 1 trillion 230 milliard AQSh dollariga teng bo'ladi. To'qimachilik mahsulotlari eksportidagi bugungi raqamlarni jahon bozori bilan qiyoslasak, bizning ulushimiz 0.2%ga ham yetmaydi. Yana bir tahlil. Dunyoda meva sabzavot mahsulotlari bozorining qiymati qariyb 205 milliard AQSh dollarini tashkil etgan. Yurtimizning bu bozordagi ulushi esa 1%ga ham yetmaydi. Misol uchun, O'zbekiston ko'hna qit'aning Belgiya davlatidagi 175 million AQSh dollarlik qishloq xo'jaligi mahsulotlari bozorini to'ldirish salohiyatiga ega. Fransiyaga esa qariyb 200 million dollarlik meva va sabzavot mahsulotlari eksport qilish imkoniyatiga ega. Shuning uchun davlatimiz rahbari mutasaddilarga meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan 55 ta tumanda ekinlarni to'g'ri joylashtirish, mahsulot yetishtirish, xarid qilish, saqlash yoki qayta ishlash, eksport zanjirini yaratuvchi kooperatsiyalar tashkil etish orqali eksport hajmini bosqichma-bosqich 5 milliard dollarga yetkazish vazifasini qo'ydi. Yig'ilish davomida davlatimiz rahbari yana bir jihatga alohida e'tibor qaratdi. Ya'ni soliq yukini pasaytirish bu iqtisodiyotga va aholi farovonligiga ijobiy ta'sir etishidir. Prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirilgan soliq islohotlari tushumlar ko'payishida ham ijobiy natijalar bermoqda. Masalan, qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilar soni 12 barobar foyda solig'i to'lovchilari soni 6.5 barobarga oshgan. Ish haqiga nisbatan soliq yuki keskin pasaytirilgan natijasida daromad solig'i to'lovchilari soni 700 mingga, ushbu soliq tushumi esa 2 barobarga ortdi.
Mazkur islohotlarning davomi sifatida joriy yil 1-oktyabrdan qo'shilgan qiymat solig'i 20%dan 15%ga tushirilib, qator imtiyozlar bekor qilindi. 2020-yil 1-yanvardan esa davlat ulushi bor korxonalarga ham yagona ijtimoiy to'lov 25%dan 12%gacha pasaytiriladi. Bu choralar natijasida kelgusi yilda soliq to'lovchilar ixtiyorida 12.8 trillion so'm miqdorida mablag' qoladi. 2020-yilda davlat byudjeti xarajatlari 131 trillion 104.5 milliard so'm miqdorida bo'lish prognoz qilinmoqda. Shunda byudjet xarajatlarining yarmidan ko'pini tashkil etuvchi ijtimoiy sohaga yo'naltirilgan xarajatlarni tahlil qilib ko'raylik. 2020-yilda ijtimoiy xarajatlar uchun 66 trillion 18.1 milliard so'm yo'naltirilishi prognoz qilinyapti. Jumladan 56 trillion 113.1 milliard so'm ijtimoiy soha va aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga, 8 trillion so'm Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga subsidiyalar uchun, 1 trillion 905 milliard so'm uy-joylar qurish dasturida qatnashayotgan banklar uchun kredit liniyalarga taqdim etiladi. Tahlillarga ko'ra, 2020-yilda ta'limga sarflanadigan mablag'lar davlat byudjeti xarajatlarining 22.9 foizini tashkil etadi. Misol uchun, umumiy ta'limga 20 trillion 885.2 milliard so'm, o'rta maxsus kasb-hunar kollejlari va akademik litseylarga 1 trillion 718.6 milliard so'm, oliy ta'limga 2 trillion 266.8 milliard so'm, maktabgacha ta'lim sohasiga 5 trillion 177 milliard so'm yo'naltirilishi kutilyapti. Sog'liqni saqlash sohasiga 2020-yilda davlat byudjeti hisobidan 14 trillion 842.6 milliard so'm sarflash ko'zda tutilgan. Jumladan, shoshilinch tibbiy yordam, rejali tibbiy yordam, shu bilan birga birlamchi tibbiy sanitariya yordami, ixtisoslashgan tibbiy yordam, palliativ tibbiy yordam davlat byudjeti hisobidan qoplanadi. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan hisoblanadi. 2020-yilda davlat byudjeti hisobidan aholiga nafaqalar, moddiy yordam va kompensatsiya to'lovlariga 6 trillion 573.7 milliard so'm miqdorda mablag' ajratiladi. Bu 2019-yilda tasdiqlangan parametrlardan 23%ga ko'pdir. 2020-yilda Behzod Anvarovich kafolatlangan byudjetni ta'minlashda soliq ma'murchiligini yaxshilash bo'yicha qanday chora-tadbirlarni amalga oshirish nazarda tutilmoqda? Kafolatlangan byudjetni ta'minlash uchun tabiiyki kuchli soliq ma'murchiligi bo'lishi kerak. Prezidentimiz 2019-yilda qabul qilingan soliq konsepsiyasi jarayonida soliq organlarida yangi innovatsion texnologiyalarni soliq ma'murchiligiga joriy qilish bo'yicha doimiy asosda topshiriqlar berib kelganlar va bu sohada muayyan ishlar amalga oshirildi. Mana joriy yildan boshlab hisob fakturalarni elektron tarzda joriy qilish bo'yicha ishlarni boshlab yubordik. 1-sentyabrga qadar to'liq alkogol va tamaki mahsulotlarini sotuvchi korxonalar, 1-yanvarga qadar barcha respublikaning yirik soliq to'lovchilar va 2020-yildan boshlab yil davomida yirik tovar aylanmalarga ega bo'lgan korxonalarni hisob fakturalarini elektron tarzda amalga oshirish bilan birgalikda ularni ma'murchiligini ham inson omilsiz nazoratga olinadi. Bu degani bir yilda mana 45.7 qariyb 46 million faktura avtomatik ravishda qayta ishlanadi va u yerda aniqlangan biror bir nomutanosibliklar yoki kamchiliklarni aniqlangan holda uni to'g'irlashga imkoniyat yaratiladi. Shu bilan birga joriy yildan boshlab onlayn kassa mashinalarini pilot tarzda amalga oshiryapmiz. Bu degani chek urayotgan joyda soliq organlariga to'g'ridan-to'g'ri chekni urilishi bilan ma'lumot yetib boradi. Shuni hozir joriy qilyapmiz. Bu jarayon 1 iyul 2020-yildan barcha apteka, import mahsulotlarini olib keluvchilar hamda umum ovqatlanish korxonalari deyarli hamma savdo subyektlariga o'rnatiladi va 2021-yildan boshlab barcha xo'jalik yurituvchi subyektlariga bu narsa joriy qilinadi. Tabiiyki, bu bizga soliq ma'murchiligini yengillashtirish bilan birgalikda soliqqa tortiladigan bazani aniqlashda juda katta yordamini beradi. Alkogol mahsulotlari, pivo mahsulotlari, sigaret mahsulotlarini markirovkalash, ya'ni zamonaviy markirovka kodi bilan belgilash joriy qilinmoqda. Buning uchun 46 ta ishlab chiqaruvchi korxona, eng yirik 2 ta sigaret ishlab chiqaruvchi zavodlarimiz. Bu nimaga olib keladi? Birinchidan, ishlab chiqarish hajmini onlayn nazoratga amalga oshirishimiz mumkin. Tovarlarni ishlab chiqarilgan jarayondan to sotgungacha bo'lgan harakat nazoratga olinadi va tabiiyki, buning natijasida kontrabanda mahsulotlarini sotuvini cheklashga erishiladi. Mazkur innovatsion g'oyalarni amalga oshirish evaziga 2020-yil davomida soliq organlari tomonidan kafolatlangan byudjet deb qo'yilgan talabni amalga oshirishga qaratilgan ish doimo olib boriladi va belgilangan tushumlar to'liq ta'minlab kelinadi.
Yig'ilishda prezidentimiz inflyatsiya darajasining 16%dan pasaymagani aholi to'lov qobiliyatiga salbiy ta'sir etayotganini ko'rsatib o'tgandilar. Savol shundan iborat bo'ladi, iqtisodiyotimiz liberallashuv jarayonini boshdan kechirayotgan bo'lsa ham nima uchun hali inflyatsiya barqaror emas? Men albatta, inflyatsiya bu juda muhim masala. O'tgan 3 yilda afsuski inflyatsiya darajamiz yuqori bo'lib kelgan. Mana bu yil yakuni bo'yicha 15.5% kutilayotgan bo'lsa, o'tgan yili 14.3% bo'lgan. Keng ko'lamdagi islohotlar amalga oshirilayotgan davlatlarda albatta bu inflyatsiya yuqori bo'ladi. O'zbekistonda islohotlar shunchaki islohotlar emaski, islohotlar bilan birga bu sohalarga yirik miqdorda investitsiya kiritish majbur bo'lingan. Negaki oldingi yillarda yetarli darajada investitsiya qilinmagan. Shu bilan birga narxlarni erkinlashtirish jarayonlari ham boshlangan. Negaki barcha ishlab chiqarish jarayonlariga mahalliy investitsiya bo'lsin, xorijiy investitsiya bo'lsin, ular investitsiyani jalb qilish uchun albatta bu ishlab chiqarilayotgan tovarlarni narxlarini erkin belgilashga tushimiz kerak bo'lgan. Va buni natijasida bu inflyatsiya bo'lishi albatta tabiiy holat bo'lgan. Bunaqa uzoq davrda inflyatsiyani saqlab qolishimiz albatta erishilgan yutuqlarni yo'qotishga olib kelishi mumkin. Shu sababli muhtaram prezident tomonidan topshiriq berilganki, keyingi yildan boshlab, demak, inflyatsiyani keskin tushirishdan shug'ullanish, demak, iqtisodiy blokka asosiy vazifasi etib belgilandi. Keyingi yilga mo'ljalimiz bo'yicha inflyatsiya darajasini 12.5-13% gacha tushirishimiz kerak. 21-yilga 11% va 22-yildan boshlab 10% dan past 9.5% darajaga tushirish bo'yicha oldimizda marralar turibdi. Inflyatsiya darajasini tushirish uchun asosiy vazifamiz keyingi yildan boshlab iqtisodiy siyosatimizda bu moliyaviy intizomni ta'minlash. Ya'niki shu tasdiqlangan budjetni xarajatlari doirasida amalga oshirish ta'minlash, ortiqcha xarajat qilmaslik. Ikkinchi tomondan shu ishlab chiqarishga ko'proq aynan xalq iste'mol mollarini ishlab chiqarishga yo'naltirilgan loyihalarni boshlangan oxirigacha yetkazish, ishlamayotgan loyihalarni samaradorligini oshirish, 100% quvvatga ishlashini ta'minlash va shu yo'nalishdagi yangi loyihalarga ko'proq e'tibor qaratish to'g'ri keladi. Xulosa qilishimiz mumkin. 2020-yilning byudjeti xalqaro andozalarga mos tartibda yangi amaliyotga kiritilmoqda. Shu bilan birga va eng asosiysi O'zbekiston Respublikasini har bir fuqarosiga, o'zimizni xalqimizga xizmat qiladigan byudjet bo'lib joriy qilinadi. Studiyaga tashrifingiz va bildirgan fikr-mulohazalaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Mamlakatimizda aholini uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha zamonaviy tizim yaratildi. Bu odamlarning ko'p yillik orzu-istaklarini ro'yobga chiqaradigan muhim yo'nalish. Asosiy maqsadimiz odamlarga barcha zarur qulayliklarni yaratishdir. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Davlatimiz rahbari prezidentlik faoliyatining ilk kunlaridanoq aholini uy-joy bilan ta'minlash masalasini davlat siyosatining birlamchi va albatta ustuvor yo'nalishi sifatida belgilab berdi. Jumladan 2016-yil 22-noyabrdagi 2017-2020-yillarda shaharlarda arzon ko'p kvartirali uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori oradan 1 yil o'tib, ya'ni 22-noyabrda 2017-2020-yillarda shaharlarda arzon ko'p kvartirali uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qaror ijrosi yuzasidan mamlakatimiz hududlarida uy-joylar qurilishi jadal tus oldi. Natijada ming-minglab ehtiyojmand oilalar boshpanali bo'ldi. Qat ko'tarayotgan yangi uylarga qo'shilib, uy sohiblarining ruhlari ham yuksalib, kelajakka, hayotga, davlatga ishonchi mustahkamlanib bormoqda. Zero, inson o'z uyiga ega bo'lsa, hayotda yuksak maqsadlar bilan yashay boshlaydi. Zahiriddin Muhammad Bobur aytganidek, bor ilg'a yaxshilik qilg'ilki bundan yaxshi yo'q. Kim degaylar dahraro qoldi falondan yaxshilik. Davlatimiz rahbarining bu insonparvarlik siyosati zamirida ham shoh va shoir bobo kalonimiz lutf etganidek bor elga yaxshilik qilish tamoyili mujassam. Mamlakatimiz rahbari 28 oktyabr kuni aholini uy-joy bilan ta'minlash va ipoteka bozorini rivojlantirish masalalariga bashlab o'tkazgan yig'ilishda ipoteka tizimiga bosqichma-bosqich bozor mexanizmlarini joriy etish, sohada xususiy sektorning o'rnini oshirish provardida esa yurtdoshlarimiz rozi bo'ladigan uy-joylar bunyod etish masalalari muhokama qilindi.
Har yili respublikamizda 700 mingdan ortiq chaqaloq dunyoga keladi. Bu esa har bir bola voyaga yetgach oila qurishi, alal xusus o'z uyiga ega bo'lishi kerak degani. Aytmoqchi bo'lganimiz, uy joyga bo'lgan talab ortsa ortadiki, kamaymaydi. Bu nafaqat biz, balki dunyoning yirik megapolislari uchun ham begona bo'lmagan ijtimoiy masala hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda dunyoning eng rivojlangan mamlakatlaridan biri bo'lmish AQShning Nyu-York shahrida ham keyingi bir yil ichida uyga muhtojlik ko'rsatkichi 15% ga oshgan. Yaponiyada esa 2018-2020 yillarda ehtiyojmand oilalarni ta'minlash uchun 175 mingta uy-joy qurish rejalashtirilgan. Yurtimizda ham aholining uy-joyga bo'lgan ehtiyojini to'la qondirish maqsadida ulkan qurilishlar amalga oshirilmoqda. Xalqimizni arzon uy-joy bilan ta'minlash g'oyasi dastavval prezidentimizning saylovoldi dasturida ilgari surilgan edi. Davlatimiz rahbari prezidentlik faoliyatining ilk kunlaridanoq insonparvarlikning oliy namunasi bo'lgan ushbu tashabbusni hayotga joriy etdi. Ya'ni 2016 yil 21 oktyabrda, 2017-2021 yillarda qishloq joylarda yangilangan namunaviy loyihalar bo'yicha arzon uy-joylar qurish dasturi to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Oradan bir oy o'tib, ya'ni 22 noyabrda 2017-2020 yillarda shaharlarda arzon ko'p kvartirali uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu huquqiy hujjatlar mamlakatimizda avvalo arzon uy-joyga muhtoj va nogironligi bo'lgan oilalar manfaatini ko'zladi. Ming-minglab ijarama-ijara sarson bo'lib yurgan hamda ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamining ko'ngliga umid chirog'ini yoqdi. Uy bo'larmikin, joy bo'larmikin degan umidda yurardik. Vaqti kelsa osmonlarga qarab yig'lagan kunlarimiz bo'lgan. Bizga ham uy bo'larmikin, shu bolalar yayrab yashindimikan, o'zlariga alohida-alohida xonalar bo'larmikan degan umidlarni qilgandik. Mana hozir uyga kirib shukronamizni aytib o'tiribmiz. Shu fursatdan foydalanib bizga o'xshaganlar nomidan prezidentimizga rahmat deyman. Boquvchisini yo'qotgan ayolga uy-joy tashvishi, boshpanasizlik azobi soyadek ergashib yuraverar ekan deydi yangi yo'llik Umida Abdujabborova. Umrimning 35 yili ijaraga joy izlash, sargardonlik va sarg'ayish bilan o'tdi. Xayriyat, hammasi ortda qoldi. Endi hamma havas qiladigan shinam uyimiz bor. Yetkazganiga shukr deydi u. Menga uy oldingiz deb xabar keldi. Menda munchalik baxt hayotimda bir marta bo'ldi. Prezidentimiz omon bo'lsinlar. Uyim bor, joyim bor. Shu kunga yetkizganiga, ko'rsatganiga shukr deyman. Nogironlarni ko'rib, ularni duosi, yig'isini ko'rib, qalbimizda bizlarda ham hali quvonch yoshlari to'kilyapti. Bunday davlat, bunday insonni ezizlayotgan dunyoda yagona davlat desam ham adashmayman. Nihoyatda katta ishlar bo'ldi. Butun mamlakatimiz bo'yicha. Endi bunday bo'lganda teshani uchi tiymagan joy qolmadi. Bu e'tirofning amaldagi isbotini bir yil avval Andijon shahrining shundoqqina biqinida barpo etilgan Mustaqillikning 27 yilligi nomli yangi aholi maskani misolida ham aytish mumkin. Prezidentimiz topshirig'iga asosan Andijon shahri markazida butunlay yashab bo'lmaydigan holga kelib qolgan eski mahallahli uchun 54 gektar yer maydon ajratilib, bu yerda namunaviy loyihalar asosida 2 sotixli barcha sharoitlarga ega bo'lgan 1000 ta arzon uy-joy qurildi. Qisqa fursatda ushbu aholi massivi ko'rkam shaharchaga aylandi. Ha, mahalla va qishloqlarga yangicha hayot olib kira boshlagan arzon uy-joylar qurish tashabbusi shu tarzda yurtimizning barcha hududlarini to'laligicha qamrab oldi. Samarqand shahrining o'sha bitta Qorasuv massivida hozir 100 ming kishilik uy-joy qurilyapti. Qarib yarmi qurib bo'lindi. Qarangda qisqa muddatda. Bu odamlarni birinchidan kayfiyatiga kayfiyat qo'ysa, ikkinchidan odamlarda o'zini yashab turgan joyiga nisbatan hurmat uyg'otadi. 30-40 qavatli uylar qurilyapti bizda. O'shalarga qarab turib, Amir Temurni bir gapini takrorlagim keladi. Agar bizning qudratimizga sizda shubha uyg'ansa, biz qurgan imoratlarga qarang. Agar bizning xalqimizni baxtiyorligini ko'rmoqchi bo'lsangiz, biz qurgan chiroyli uylarda yashab turgan bizning xalqimiz bilan, aholimiz bilan suhbatlashing degim keladi. 2017 yilda davlat dasturlari asosida respublikamizda qariyb 29 mingta uy-joy qurildi. Ularning 20 300tasi qishloq joylarda, salkam 8 500tasi esa shaharlarda qad rostladi. 2018 yilda esa 42 200ta arzon turar joy bunyod etildi. Ushbu uy-joylarning 25 300tasi qishloqlarda barpo etilgan bo'lsa, 17 000tasi shaharlarda qurildi. Joriy yilning o'tgan davrida esa 30 000ta arzon uy-joylar qad ko'tardi. Keyingi 3 yilda Muhtaram prezidentimizni xalqimiz bugun bizdan rozi bo'lsin, bugun yaxshi yashasin degan gaplari amalda isbot bo'layapti. Birgina Buxoroi Sharifda mana shu keyingi 3 yilda bu ko'p qavatli imoratlar
chinonam ko'p qurilayaptiki, xalqimiz juda minnatdor. Chunki uni o'zini xonadoni bo'layapti. Buni asosiy omili inson manfaatlari. Men shu yurtning, shu mamlakatning bir farzandi ekanligimdan faxrlanaman degan insonlar safi ko'payib borayapti. Shahar va qishloqlarimiz ko'rkiga ko'rk qo'shib, aholi turmush farovonligini yuksaltirayotgan ming-minglab turar joylar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolayotgani yo'q. Ular qanchadan-qancha quruvchilar mehnati, yuzlab texnika, tonnalab qurilish ashyolari va juda katta miqdordagi mablag' evaziga qad rostlayapti. Masalan, xalqimiz ehtiyojini to'la qondirish uchun har yili 145 ming xonadondan iborat uy-joy qurish zarur bo'ladi. Pulga chaqqanda 30 trillion so'm mablag' degani. Bu esa davlat byudjetining 23% dan ziyodini tashkil etadi. Davlat byudjetining salmoqli qismini esa ushbu sohaga yo'naltirish dunyo amaliyotida kamdan-kam kuzatiladi. Shuning uchun ham respublikamizda aholini turar joylar bilan ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish choralari ko'rilmoqda. Joriy yilning 28-oktyabr kuni prezidentimiz huzurida o'tkazilgan yig'ilishda ham aholini uy-joy bilan ta'minlash va ipoteka bozorini rivojlantirish masalalari tahlil qilinib, bu boradagi ishlarni erkin bozor mexanizmlari asosida tashkil etish, shuningdek, sohada xususiy sektorning o'rnini oshirish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Albatta, qaysi sohada raqobat muhiti shakllansa, o'sha joyda o'sish, rivojlanish bo'ladi. Sifat va samaradorlik o'z so'zini aytadi. Shu bois aholini uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha yangicha tizim joriy etilmoqda. Unga ko'ra, endilikda ko'p qavatli uy-joylar qurilishini tadbirkorlik subyektlari tomonidan amalga oshirish ko'zda tutilyapti. Avvallari buyurtmachiga murojaat qilib, u orqali pudratchiga qandaydir bu takliflarimizni bergan bo'lsak, o'zimizning mana namunali uylar qurilishida. Endi bugungi kunda to'g'ridan-to'g'ri ana shu pudratchi tashkilot bu xususiy sektor sifatida bunga raqobat bo'lib kirib kelyapti. Bu bizga juda katta imkoniyatlarni yaratib berdi. Chunki endi bu yerda mijozni jalb qilish raqobati shakllanadi. Men o'ylaymanki, bundan buyog'iga qurilish invest ham, raqobat bordosh bo'lgan xususiy sektor ham endi asosan sifatga e'tibor beradi endi bundan buyog'iga. Ham narxlarni tushiradi. Nimaga? Chunki raqobat bardoshlik kelib chiqyapti. Keyingi 3 yilda tadbirkorlar tomonidan jami 55200 xonadondan iborat turar joylar qurilgan. 2020 yilda respublikamizning Andijon, Farg'ona, Buxoro, Samarqand, Toshkent viloyatlari hamda poytaxtimizda tajriba tariqasida yangi tizim bo'yicha ish boshlanadi. Qolgan 7 ta hududda esa amaldagi tartib asosida arzon ko'p kvartirali uy-joylar quriladi. Yig'ilishda qishloq joylarda uy-joy qurish tizimini ham isloq qilish zarurligi ta'kidlandi. Yangi tizim imkoniyatlarini qishloq qurilish invest engineering kompaniyasida bosqichma-bosqich joriy etish belgilandi. Agar kompaniyaning buyurtmachi vazifasi xususiy sektorga o'tsa, bu yo'nalishda ham raqobat yuzaga kelib, sifat bosh masalaga aylanadi. Shu maqsadda kelasi yilda 12 mingta namunaviy loyihalar asosidagi arzon uylarning 4 mingtasini qurish tadbirkorlik subyektlari ixtiyoriga o'tkazilmoqda. 8 mingtasi esa hozirgi tartib asosida bunyod etish nazarda tutilgan. Endilikda tegishli vazirlik va idoralar zimmasiga yuklatilgan vazifaga ko'ra uy-joylarni xususiy sektor tomonidan qurishning yangicha tartibi ishlab chiqiladi. Oldin buyurtmachi bitta edi, endi buyurtmachi o'zimiz bo'lamiz. Buyurtmachi o'zimiz bo'lgandan keyin mahsulotimizni xalqqa sotayotganda sifatiga e'tibor beramiz. Oldin 19 xil mahsulotni buyurtmachi beradi. Biz buyurtmachi bergan mahsulotni qo'yishga majburmiz. U o'sha jarayon sifatsizlikka olib kelgan. Bundan keyin biz o'sha mahsulotni qo'yishdan oldin misol buni tekshiramiz. Narxiga e'tibor beramiz, sifatiga e'tibor beramiz. Bundan aholi xursand bo'ladi. Barchamiz uyimiz zamonaviy, shinam va sifatli bo'lishini istaymiz. Qolaversa, turar joylarning narx-navosi va hamyonbobligi bilan qiziqamiz. Ammo uylarning bahosi qurilish mollari bozordagi narx-navo bilan bog'liq holda o'zgarib turadi. Endilikda turar joylar narxining oshib ketmasligi yuzasidan ham zarur choralar ko'riladi. Jumladan, 2020 yildan boshlab 16 mingta oilaga boshlang'ich badal va kredit foiz xarajatlari uchun byudjetdan subsidiya ajratiladi. Ushbu mablag' uylar boshlang'ich badalining 10%ini qoplashga yo'naltiriladi. Shuningdek, mazkur subsidiya orqali Toshkent shahri uchun 12%, qolgan shaharlarda esa 10%dan yuqori kredit foizlari qoplab beriladi. Bu masalaning bir jihati, ikkinchidan uylarning narxini tushirish va sifatini oshirish quruvchi va tadbirkorlarga, qurilish mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilarning tashabbuskorligiga ham bog'liq. Qurilishda mahalliy va innovatsion qurilish ashyolaridan qancha keng foydalanilsa, sarf xarajatlar ham shuncha qisqaradi. Muhtaram prezidentimizning topshiriqlari bo'yicha, ya'ni innovatsion texnologiyalar asosida ishlab chiqarilayotgan qurilish materiallarini ko'paytirish borasida birgina gazobeton va penobetonni qo'llashni olib qaraydigan bo'lsak,
ushbu turdagi qurilish materiallarini mamlakatimizda keng qo'llanilishi albatta seismik nuqtai nazardan ham to'la talablarga javob beradi deb men mutaxassis sifatida ayta olaman. Bundan tashqari mana bazalt armaturalari nihoyatda yengil va o'ta mustahkamligi bilan ajralib turadi. Shu nuqtai nazardan muhtaram prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan bu g'oyalarni agar biz hayotga tatbiq qilsak, qurilayotgan uy-joylarni sifat nuqtai nazardan, uning tannarxi nuqtai nazardan to'la talablarga javob berishiga erishamiz. Bugun yangilanish davri nafaqat poytaxtimizda, balki viloyat va tumanlarda ham osmonopar bino va inshootlar qurilib, zamonaviy sitilar barpo etilayotgan payt. Shu bois joriy yildan boshlab respublikamizda tajriba tariqasida 16 qavatli arzon ko'p kvartirali uy-joylar qurilishi yo'lga qo'yildi. Ushbu loyihada ham mahalliy qurilish mahsulotlari keng qo'llanilyapti. Joriy yilda Toshkent shahrining Sergeli tumanida bitta, Andijon shahrida esa 2 ta 16 qavatli arzon uy-joy bunyod etildi. 2019-2020 yillarga mo'ljallangan dastur asosida poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanining Qorasuv massivida esa 12 ta shunday turar joy qurish ko'zda tutilgan. Yurtimizda uy-joy qurish industriyasining rivojlanishi hududlarni sanoatlashtirish, tadbirkorlikni rivojlantirish hamda aholi bandligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan barchaga birdek manzur bo'lmoqda. Xuddi shunday turar joyga muhtoj yurtdoshlarimizning hayotiga bir olam quvonch, shodlik olib kiryapti. Menga o'xshagan baxtli onalar, baxtli xonadonlar ko'payaversa, men juda ham baxtli onaman. Kechagi kunimizdan faqat g'am tashvish, qachon uy olaman, qachon bo'ladi, qachon degan savollar ko'p bo'lardi. Bugungi kunda mashhda 2,5 ming ta xonadon bo'lsa, hamma rozi. Odamlar oldin chet ellarga chiqib ketardi, uy olaman deb, ishlab kelaman deb sog'lig'ini ketqizardi. Mana hammamiz erishdik uyga. Ish bilan ta'minlanyapmiz, tikuv sexlari bor, ham ishlayapmiz, ham kreditlarimizni to'layapmiz, mehmonlarga sahova keladi bizani uylarimizga. Uy-joy inson uchun baxt qo'rg'oni. Boshpanaga ega bo'lgan kishi o'z oldiga yuksak maqsadlar qo'yadi. Kelajakka ishonch bilan boqadi. Shu bois yurtimizning shahar va qishloqlarida arzon uy-joy qurish ishlari keng quloch yoymoqda. Bu esa har yili yurtimizda dunyoga kelayotgan 700 ming go'dakning farovon kelajagi bugun yaratilyapti degani. E'tibor bering, qabul qilinayotgan har bir farmon yoki qarorda hududlarga tashriflarda, ma'ruzalarda o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilayotgan qonunlar yoxud yangitdan joriy etilayotgan loyihasi ishlab chiqilayotgan hujjatlarda faqat bir maslak bot tilga olinadi. Odamlar ertaga emas, uzoq kelajakda emas, bugun yaxshi yashashi kerak. Yakunga yetayotgan haftada imzolangan hujjatlar mohiyatini ham xuddi shu tamoyil mujassam. 29 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasida regbi sport turini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qarorga ko'ra, har bir ixtisoslashtirilgan Olimpiya zaxiralari maktab-internatlarida regbi bo'limlari ochiladi. 2020-2021 o'quv yilidan O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida hamda Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universitetida regbi bo'yicha mutaxassislarni tayyorlovchi yo'nalishlar ochiladi. 30 oktyabr kuni davlatimiz rahbarining fuqarolik jamiyatini rivojlantirish markazi faoliyatini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq fuqarolik jamiyati shakllanishini monitoring qilish mustaqil instituti fuqarolik jamiyatini rivojlantirish markazi etib qayta tashkil etildi. Markazning asosiy vazifalaridan biri xalq bilan muloqot holati va rivojlanishini o'rganish, davlat organlari faoliyati ochiqligini tizimli tahlil qilishdan iborat. 30 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2030 yilgacha bo'lgan davrda O'zbekiston Respublikasining atrof muhitni muhofaza qilish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni kuchga kirdi. Farmonga ko'ra, davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarining kesilishiga moratoriy joriy etildi. Moratoriy 2019 yil 1 noyabrdan 2020 yil 31 dekabrgacha amal qiladi. Moratoriy amal qilish davrida davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxtlar va butalar qimmatbaho navlarining kesilishiga ruxsatnoma berish man etiladi. Shuningdek, hujjatga ko'ra qo'riqlanadigan tabiiy hududlarni kengaytirish, zaharli kimyoviy va radioaktiv moddalardan ekologik xavfsiz foydalanishni ta'minlash, chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshirishning ekologik xavfsiz tizimini takomillashtirish vazifalari belgilangan.
31 oktyabrda davlatimiz rahbari bank moliya sohasida kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qarorga muvofiq bank moliya akademiyasi O'zbekiston Respublikasi tashqi iqtisodiy faoliyat milliy banki tasarrufiga o'tkazilib, u akademiyaning ta'sischisi etib belgilandi. Shuningdek, 2020 yilning 1 fevralga qadar 2020-2025 yillarda akademiyani rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqiladi. 31 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev yagona milliy mehnat tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksini joriy qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Unga ko'ra, O'zbekistonda 2020 yil 1 yanvardan boshlab elektron mehnat daftari joriy etiladi. O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi huzurida yagona milliy mehnat tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksini boshqarish direksiyasi tashkil etiladi. Yaqin yillarga qadar ba'zi bir qishloqlarimizga borganimizda odamlarning zimistonni yoritish uchun almisoqdan qolgan chiroq, sham yoqib o'tirganini ko'rib, to'g'risi yashayotgan asrimiz taraqqiyot asri ekanligiga ishongim ham kelmasdi. Bu muammo xalqimizni yillar bo'yi qiynab kelayotgani ham bor gap edi. Oyning 15-i qorong'u, 15-i yorug' deganlardek, bugun qishloqlarimizga tom ma'noda ana shu yorug'lik kirib bordi. Va bu oddiygina ko'ringan masalaning hal etilgani odamlarda ertangi kunga umid uyg'otdi. Farovon turmush kechirishlari mumkinligiga bo'lgan ishonchni sobit qila oldi. Ha, bugun tan olib aytish kerak. Odamlarni zada qilib yuborgan elektr energiyasidagi uzilishlar muammosiga barham berildi. Bu ishlar o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Albatta, fizikaning oltin qoidasi bor. Yo'qdan bor bo'lmaydi. Bu yangi quvvatlar, yangi kuch va imkoniyatlarni ishga solish evaziga mashaqqat bilan amalga oshirilyapti. Endi mana bu raqamlarga e'tibor qarashingizni so'ragan bo'lardim. Respublikamizda ishlab chiqarilayotgan umumiy elektr quvvatining 15% gidroelektrostantsiyalarda ishlab chiqariladi. Bu miqdor kun sayin o'sib borayotgan energiyaga bo'lgan talabimizni qondirmasligi albatta tabiiy. Shu bois davlatimiz rahbari 2017 yil 2-mayda 2017-2021 yillarda gidroenergetikani rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi qarorni imzoladi. Qarorga ko'ra, respublikamizning tabiiy suv oqimlari va suv xo'jaliklari obyektlarida yangi gidroelektrostantsiyalar qurish va ishlab turganlarini modernizatsiya qilish bo'yicha investitsiyaviy loyihalar ro'yxati tasdiqlangan. Bugungi kunda respublikamizning bir nechta viloyatlarida turli quvvatlarga ega gidroelektrostantsiyalar qurilmoqda. Galdagi sharhimizda mamlakatimiz energetika taraqqiyotida aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini barqaror elektr energiyasi bilan ta'minlashda gidroenergiya resurslarining ahamiyati, amalga oshirilayotgan mega loyihalar haqida so'z boradi. Xalqaro gidroenergetika assotsiatsiyasi ma'lumotlariga qaraganda, oxirgi 2 yilda jahonning 48 mamlakati yangi gidroelektrostantsiyalarini qurishga jazm etgan. Yangi loyihalarning 55% o'rtacha 30 megavatt, 85% o'rtacha 88 megavatt quvvatidagi elektrostantsiyalardir. Kezi kelganda, Argentina, Italiya, Ispaniya, Fransiya, Portugaliya, Shvetsiya, Misr, Indoneziya va Janubiy Koreya kabi rivojlangan davlatlar ham 100 megavatt quvvatidagi gidroelektrostantsiyalarni qurishga jur'at etmagan. Taqqoslash uchun keyingi 3 yilda O'zbekiston gidroenergetika tarmog'ida qariyb 1620 megavatt quvvatidagi yangi loyihalar hayotga tatbiq etiladi. Bu birinchi navbatda davlatimiz rahbarining mamlakat energetika tizimini tubdan yangilashga qaratilgan dadil odimlari va yangicha yondashuvlari natijasidir. Zero bugun jahondagi jami elektr energiyaning 17% gidroelektrostantsiyalarda ishlab chiqarilmoqda. Eng yirik loyihalar ham mazkur tarmoqda bo'y ko'rsatyapti. Misol uchun, dunyodagi eng yirik gidroelektrostantsiyasining quvvati 22500 megavatt bo'lib, bu eng katta atom elektrostantsiyasidan 2.7 marotaba, eng kuchli issiqlik elektrostantsiyasidan 3.4 marotaba ko'proq energiya beradi degani. Yana bir ma'lumot, Kanada, Norvegiya, Shvetsiya, Braziliya, Paragvay, Kolumbiya, Avstriya va boshqa bir qator mamlakatlarda gidroenergetika elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojning yarmidan ko'pini ta'minlaydi. Gidroelektrostantsiyalar iste'molchi uchun zarur bo'lgan elektr energiyani eng tez fursat yetkazib berishi bilan ahamiyatlidir. Shu boisdan butun dunyoda bu turdagi inshootlarga talab ortib boryapti. Ekspertlar xulosalariga ko'ra, O'zbekistonda gidroenergetika resurslarining salohiyati yiliga 27.4 milliard kilovatt soat elektr energiyasiga teng.
Holbuki shu kungacha mavjud salohiyatning 4dan 1 qismi o'zlashtirilgan xolos. Negaki, gidroenergetikani rivojlantirish, yangi quvvatlarni ishga tushirish, borlarini modernizatsiyalash uzoq muddat e'tibordan chetda qolgandi. Mavjud 41 ta gidroelektrostansiyaning 30 tasi bundan 40-80 yil muqaddam ishga tushirilgani ham quvvatlarning texnik jihatdan eskirgani, agregatlar modernizatsiya va rekonstruksiyaga muhtojligini ko'rsatadi. Davlatimiz rahbarining 2017-2021 yillarda gidroenergetikani yanada rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi to'g'risidagi qarori O'zbekiston gidroenergetika tarmog'ida yangi davrni boshlab berdi. Prezidentimiz tomonidan imzolangan O'zbek gidroenergoksidorlik jamiyatini tashkil etish to'g'risidagi farmon esa tarmoqda yangi quvvatlarni yaratish, mavjudlarini qayta jihozlash ishlarini jadallashtirib yubordi. Shu tariqa tarqoq bo'lib qolgan soha korxonalarini birlashtiruvchi O'zbek gidroenergoksidorlik jamiyati tashkil etildi va sohada vaziyat ijobiy tomonga o'zgara boshladi. Masalan, 2016 yilda tarmoqdagi gidroelektrostansiyalar 1793 megavatt quvvatida elektr energiya ishlab chiqargan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2019 yilda 1931 megavattni tashkil etdi. Gidroenergetikani yanada rivojlantirish dasturiga ko'ra, 2017-2021 yillarda O'zbekistonda 74 ta investitsiya loyihasi amalga oshiriladi. Jumladan, yangi loyihalar evaziga tarmoqda 1620 megavatt quvvatga ega 42 ta gidroelektrostansiyasi qadr ostaydi. E'tiborli tomoni, shu kecha kunduzda tarmoq tarixida ilk bor bir vaqtning o'zidan naqd 22 ta loyihaga qo'l urilgan. Prezidentimiz alohida e'tiborlar uchun bizaga shuna katta imkoniyat yaratildiki, 22 ta loyihani birdaniga boshlab, bugungi kunda 3 tasi amalga oshdi. Birinchisi bu Tuyabug'uzgasi, Tuyabug'uz omborida joylashgan. Keyingisi Katta Farg'ona kanalida 2 ta gaz ishga tushirildi va Janubiy Farg'ona kanalida yana bitta gaz modernizatsiyasi tushirildi. Muhim jihati O'zbekiston gidroenergetika tizimida yangi avrot gidroelektrostansiyalari paydo bo'lmoqda. Mana shunday tarixiy loyihalardan biri bu qiymati 810 million AQSh dollariga teng Pskom gidroelektrostansiyasi yiliga 900 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkonini beradi. Pskom GESni qurilishi uchun 850 million dollarlik investitsiya ajratish iqtisodiy qahramonlikdan boshqa narsa emas. Rahbarimizni zukkorligi shundayki, shu muammoni eng asosiy zanjirini topib, butun vositalari va kuchi shunga yo'naltirilyapti va bu o'ylaymizki, o'zini kelajakda o'zini oqlaydi. Xalqimiz orzu havas qilardi. Bizlarni mana shu oqayotgan Pskom daryomizda ham shunaqa GESlar quriladimi, odamlarning hayoti farovon bo'ladimi degan niyat bilan yashaganmiz. Mana Shavkat Miromonovich prezident bo'ldilar-u, shu GES qurila boshlandi. Birdaniga qurila boshlandi. Bu GES bahonasi bilan bu yerda xalqning birinchi navbatda turmushi yaxshi bo'ladi. Kelajakda yashashim uchun sharoit bo'lyapti. Bu GES qurilib bitqassa, bo'stonlik asli nomiga qaytadi. Bo'ston bo'ladi. Kelajakimiz bunyodi mana mana shu Pskom GESi timsolida o'zini aks etyapti. Ayniqsa kelajak avlodga biz qandaydir bir nima deydi tuhfa tayyorlaymiz. Yangi avlod texnologiyalariga asoslangan yangi Pskom gidroelektrostansiyasining quvvati 404 megavattga teng. Taqqoslash uchun bu Portugaliyada ishga tushirilgan oxirgi gidroelektrostansiyadan 101 barobar, Ispaniyada foydalanishga topshirilgan so'nggi gidroelektrostansiyadan 24 barobar, Shvetsariyadagi eng yangi gidroelektrostansiyadan 15 barobar, Argentinada amalga oshirilgan loyihadan 8 barobar, Italiyadagi so'nggi gidroelektrostansiyadan 4.5 barobar, Chili, Peru va Kolumbiyada qurilgan gidroinshootdan 3.5 barobar ko'proq quvvat degani. Demak, Pskom daryosida qurilayotgan elektr stansiya so'nggi yillarda jahondagi eng katta loyihalardan biri hisoblanadi. Endi hamma sohada elektrsiz hozir tasavvur qilib bo'lmaydi. Nega deganda texnika rivojlanishi shu elektrga bog'liq bo'lib qoldi. Xudo xolasa, mana shu GES bitsa Toshkent shahri, Toshkent viloyati u yog'i bo'lsa, agar ko'payib kelsa chet ellarga ham ketadigan sharoit bo'ladi. Endi xalqimiz elektr energiyadan tafchiq qilmasa ham bo'ladi.
Ushbu loyiha so'zsiz O'zbekiston gidroenergetika tizimidagi tarixiy voqea. Misol uchun Piskom suv omborining to'g'oni 195 metrni tashkil etadi. Bu mamlakatimizdagi eng baland to'g'on deganidir. Inshootning eni ham bo'yi ham 1000 metrga cho'zilib, 520.8 million kub metr suv sig'imiga ega bo'ladi va mamlakatimizda ekologik toza va arzon elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmini sezilarli darajada oshiradi. Bu Yesi qurilishi, yo'lli bo'lishi bu sivilizatsiya beshigi. Bularsiz hayotning o'zi yo'q. Piskom GESining qurilishi Toshkent viloyatining iqtisodiy rivojlanishiga juda katta turtki bo'ladi. Yangi korxonalar, yangi ish o'rinlari yaratiladi. Odamlarimiz hayoti yanada go'zallashib boradi. Hammasini birdan bir qilinayotgan maqsad xalqimizni kelajagi uchun, farzandlarimizni kelajakda yaxshi yashashi uchun. Hisob kitoblarga ko'ra, Piskom gidroelektr stansiyasi ishga tushgach, yiliga 250 million kub metr tabiiy gazni tejash mumkin. Umuman, gidroenergetika tizimidagi bu ulkan loyihaning qurilishi davomida ham tejamkorlikka jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Piskom gidroelektr stansiyasining qurilishi O'zbekistonga yangi sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish va o'zlashtirish imkonini bermoqda. Masalan, mana shunday ulkan quvurlar Ushbu metal konstruksiya GES qurilishida muhim ahamiyatga ega, zero quvurlar orqali qariyb 1300 metr masofadagi tunneldan suv o'tkaziladi. Quvurlarni boshqa davlatdan yasab olib kelishi uchun bu yerda juda katta xarajat bo'ladi. Bu quvurlarni to'g'ridan-to'g'ri shu yerda o'zida yasaganimiz hisobidan qariyb 2 barobar mablag' ekonom qilinyapti. Shu yerdagi karyerdan olinayotgan shag'al saralanib, soatiga 200 tonna qurilish mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. O'z navbatida u tutash zavodga uzatilib, soatiga 100 kub metr beton qorilmoqda. Boshqacha aytganda, beton hamda shag'al saralash zavodining ishga tushirilishi Piskom gidroelektr stansiyasi qurilishi sarf xarajatlarini qariyb 30%gacha arzonlashtirdi. Hozir biz tog'ning chamasi 80-100 metr ostidagi tunneldamiz. Ko'rib turganingizdek, tunnelda ham ishlar qizg'in davom etmoqda. Bir tomonda ishchilar beton qoplamasini yotqizayotgan bo'lsa, boshqa tomonda ulkan quvurlar, suv o'tkazuvchi quvurlar o'rnatilishi jadal sur'atlarda davom etmoqda. Ha, bugun Turvuqor tog'lar bag'rida barpo etilayotgan yangi inshoot maydonida qurilish ishlari jadal sur'atlarda davom etyapti. Gesta bo'lganda qandaydir hayratomiz bir holatga tushasizda. Hozir mana shu yerda 3000 dan ziyod ishchilar shijoatli mehnat ko'rsatyapti. 3ta smena kechasi bir soniya ham bir minut ham ish to'xtatgani yo'q. Men 100% ishonaman. Bu jarayonda ketadigan bo'lsa, rejadan oldin topshiradi. Albatta, bunaqa obyekt qurilishida ishlash hamma uchun faxrli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Nega deganda bu respublikamizda yuqori o'rinlarni egallaydigan bitta muhim obyektlardan biri. Shuning uchun har kuni mazza qilib ishga kelib ketaman. 404 megavatt quvvatidagi Piskom gidroelektr stansiyasi hali Ugom Chotqol tog'lari bag'ridagi ulkan bunyodkorlik ishlarining boshlanishi xolos. Piskom daryosining yuqori va quyi qismida yana 2ta gidroelektr stansiyasi qurilishi mo'ljallangan bo'lib, ularning umumiy quvvati 450 megavattga teng bo'ladi. Gidroenergetika tarmog'idagi yana bir muhim loyiha vohadagi Topalang daryosining energetika quvvati oshirilishiga qaratilgan. Bu Surxondaryo iqtisodiyotini elektr energiya bilan ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Ta'kidlash kerak, davlatimiz rahbarining topshirig'iga muvofiq dastlab Topalang suv ombori to'g'oni 20 metrga ko'tarilib, uning suv sig'imi 500 million kub metrga yetkazildi. Suv hajmini 500 million ko'paytirib, Topalang suv omboridan biz 175 megavattgacha elektr energiya chiqarishimiz imkoniyati yaratiladi. Yonida yana 2ta GES qurilyapti. Zarchob 1 va Zarchob 2 degan. 250 megavatt elektr energiyani bitta suvda ishlab chiqarishimiz mumkin bir paytda. Topalang daryosi oqimi bo'ylab barpo etilayotgan Zarchob 1 va Zarchob 2 gidroelektr stansiyalarining har biri qariyb 38 megavatt quvvatga ega. Loyiha qiymati 400 milliard 600 million so'mdan iborat bo'lgan bu ikki gidroelektr stansiyasi qurilishida xitoylik mutaxassislar ham ishtirok etmoqda. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich olib borayotgan ishlarini tahsinga sazovor deb bilaman. Xalqimiz bizdan rozi bo'lsin. Asosiy qiladigan hamma islohotlar shu xalqning manfaati uchun deb aytganlari kundalik yashashimizda ko'rib turibmiz. Bundan bir 2.5 yil oldin bir kunda bu sir emas 10 soat energiya berilar edi. Hozir 24 soat elektr energiya bilan ta'minlangan. Topalang daryosining yoqasida qurilayotgan yangi GESlar
Men öyleyim ki halkımızda elektroenergiye bölgen talabı yakışılanadı ve bundan taşkarı cüda köp korxonalar rejalaştırılgan bunu işlaşıga şarayı teyatı veriladı. Mazkur gidro inşaatlarının işge şu yurtimizning uzoq manzillarida ham hayot yanada jonlanishiga turtki beradi. Jahon tajribasiga ko'ra energetika tarmog'iga investitsiya boshqa sohalarga bo'lgan investitsiyalar katalizator hisoblanadi. Ya'ni qancha ko'p ishonchli elektr energiyasi ishlab chiqarilsa, investitsiyalar oqimi shuncha ko'payadi. Ma'lumotlarga ko'ra 2020-yilda gidroenergetika tarmog'ida umumiy qiymati 1.2 milliard dollar miqdoridagi jami 751 megavatt quvvatiga teng 12 ta yangi loyihaga start beriladi. Bugun O'zbekiston energetika tizimidagi muhim obyektlardan biri Farhod gidroelektr stansiyasida ham modernizatsiya ishlari amalga oshirilmoqda. Buning uchun 500 milliard so'mdan ziyod mablag' yo'naltirilgan. Bu bejiz emas. Gidroinshootning hozirgi holati aholining elektr energiyasiga bo'lgan talabini to'la qondirishga javob bermay qo'ygandi. Qayd etish kerak, modernizatsiya ishlaridan so'ng Farhod gidroelektr stansiyasining quvvati yanada yaxshilanadi. Bir vaqtning o'zida hududlarda ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda yangi loyihalarni ishga tushirilishini tezlashtiradi. Ma'lumotlarga ko'ra, gidroelektr stansiyalar ishlab chiqaradigan 1 kilovatt elektr energiyasining o'rtacha narxi 60-70 so'm bo'ladi. Shunday ekan, yurtimizning turli hududlarida yangi gidroelektr stansiyalar qurish mavjudlarini modernizatsiya qilish bugungi kun talabi. Joriy yilda aholiga 60 yildan ortiq xizmat qilgan Andijon viloyati Buloqboshi tumanidagi Janubiy Farg'ona kanali gidroelektr stansiya 1 stansiyasida ham modernizatsiya ishlari olib borildi. Endilikda mazkur gidroelektr stansiyasida yiliga 17 million kilovatt soat elektr energiya ishlab chiqariladi. Bu 9.5 mingdan ortiq aholini uzluksiz elektr bilan ta'minlashga yordam beradi. Biz tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Mana avvallari uzilishlar juda ham ko'p bo'lardi. Ish faoliyatimiz to'xtab qolardi. Bizda endi bosqichma-bosqich bo'ladi ishimiz. Shunaqa 3-chi bosqichga kelganda suvimiz o'chib qolardi. Eksportlarimizga ulgimay qolardik. Mana yangidan GES qurib berdi, rahmat aytamiz. Suvimiz o'chmayapti. Shulanishlar yaxshi, to'klarimizda ish faoliyatimiz ham yaxshilandi. Eksportlarimizga ham muddatiga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Tabiiyki, bu o'zgarishlar o'z-o'zidan bo'layotgani yo'q. Davlatimiz rahbari strategik muhim loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha barcha imkoniyatlarni ishga solmoqda. Xususan, O'zbekiston rahbarining 2017-yilda Xitoyga davlat tashrifi chog'ida yurtimizda yangi avlod gidroelektr stansiyalarini qurish bo'yicha shartnomalar imzolangandi. Prezidentimiz Amerika Qo'shma Shtatlari va Fransiyaga amalga oshirgan tashriflarida ham gidroenergetika sohasidagi hamkorlik bo'yicha kelishuvlarga erishgandi. Prezidentimizning mana shu ishlari qayqa bormasangiz qurilish hamma joydan. Men ko'p rayonlarga, tumanlarga boraman, Angrenga, Piskentga, Parkentga hamma joyda qurilish, obodonchilik. Bizning xalqimizning turmushi bundan ham farovon bo'lishiga men albatta ishonaman. Tan olish kerak, bu sayi harakatlar odamlarning hayotiga yorug'lik olib kiryapti. Energetika sohasidagi bu loyihalarning samarasini har bir inson o'z hayotida his qilmoqda. Eng muhimi, elektr energiyasi ta'minotidagi barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan loyihalar hamisha davlatimiz rahbarining diqqat markazida. Bu esa 2025-yilga borib, gidroenergetika tarmog'idagi yangi elektr stansiyalarining quvvati 13 barobarga oshishini ta'minlaydi. Davlatimiz rahbarining olis va yaqin mamlakatlar bilan har tomonlama aloqalarni mustahkamlashga kirishgani, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ulkan islohotlar xalqaro miqyosda ham e'tirof etilayotgani har birimizga albatta g'urur bag'ishlaydi. Yurtimizda yangilanish, o'zgarishlar jarayoni shiddatli tarzda kechayotgan, bugungi kunda yuz berayotgan har bir voqea nafaqat yurtdoshlarimiz, balki dunyo nigohida. O'zbekistonda sodir bo'layotgan o'zgarishlarni xorijiy ommaviy axborot vositalarining diqqat markazidaligi albatta mavzularga aylandi. Avvallari biror mashhur gazeta yoki shaxsning O'zbekiston haqidagi iliq fikrlarini topish amr mahol ish edi. Bugun esa bu odatiy holga aylanib ulgurdi. O'tayotgan haftada dunyo nigohini mamlakatimizga qaratgan shu kabi voqealar ko'p bo'ldi. Hozir shularning sharhiga o'tamiz.
Yakunlangan haftada O'zbekiston jahon hamjamiyati uchun yana newsmaker vazifasini bajardi. Yurtimizdagi voqealar mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlarni diqqat markaziga olib chiqdi. Ushbu haftada Toshkentda Shanxay hamkorlik tashkilotining hukumat rahbarlari yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlardan tashqari kuzatuvchi mamlakatlar hamda hamkor tashkilotlar vakillari ham ishtirok etishdi. Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Kengashi bosh vaziri Li Ketsian mamlakatimizda rasmiy tashrif bilan bo'ldi. Ikki tomonlama aloqalarni rivojlantirish istiqbollari haqida gapirar ekan, Xitoy Xalq Respublikasi Davlat Kengashi bosh vaziri shunday dedi. Xitoy o'z korxonalari uchun O'zbekistonga investitsiya kiritish va biznes yuritishni rag'batlantiradi. Shuning barobarida O'zbekistonlik yuqori sifatli qishloq xo'jalik mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarining Xitoy bozoriga chiqishini ham olqishlaydi. Xitoy O'zbekiston bilan energetika, transport, ishlab chiqarish quvvati va elektron tijorat sohalaridagi hamkorlikni yanada chuqurlashtirishga intiladi. Shuningdek, biz O'zbekiston bilan xavfsizlik sohasi va mintaqada barqarorlikni ta'minlashda ham hamkorlikni rivojlantirishdan manfaatdormiz. Shuningdek, mamlakatimizga Janubi-Sharqiy Osiyo davlatlari assotsiatsiyasi delegatsiyasi ham tashrif buyurdi. ASEAN Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar bilan hamkorlikni rivojlantirishdan manfaatdor. Janubi-Sharqiy Osiyo davlatlari assotsiatsiyasi bosh kotibi Robert Tenyening aytishicha, o'tgan davr ichida mintaqadagi tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash yo'lida Shanxay hamkorlik tashkiloti o'z hamkorlik doirasini va qamrovini kengaytirdi, xalqaro miqyosda e'tirofga sazovor bo'ldi va ko'plab yo'nalishlarda samarali hamkorlik platformasiga aylandi. Rasmiy Toshkent tashkilotning institutsional faoliyatiga ulkan hissa qo'shdi. Bunga Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar hukumat rahbarlari kengashining muvaffaqiyatli o'tgan Toshkent yig'ilishi, uning doirasida o'tkazilgan ko'p tomonlama uchrashuvlar, muzokaralar va imzolangan hujjatlar dalil bo'la oladi. Xabaringiz bor, O'zbekiston 2020 yilda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga raislik qiladi. Xalqaro tashkilot ijrochi kotibi o'rinbosari, ijroiy qo'mita raisi o'rinbosari Sergey Ivanovning so'zlariga ko'ra, O'zbekiston shubhasiz bugungi kunda Markaziy Osiyoning yetakchilaridan sanaladi. Mintaqaga taalluqli barcha yo'llar, manfaatlar shu yerda kesishadi. O'zbekiston 2020 yilda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga raislik qiladi. Ular tomonidan xalqaro aloqalar hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari o'rtasidagi o'zaro munosabatlar bo'yicha ishlab chiqilgan dasturlar hamdo'stlikka a'zo mamlakatlarga yetib boradi. Ushbu dasturlar ustuvor yo'nalishlarini qamrab olgan. Hamdo'stlikning barcha a'zolari O'zbekiston tomonidan ilgari surilgan hamda birgalikda kelishilgan yo'nalishlarga rioya qilishadi. Kelgusi yil O'zbekiston rahbarligida bizning birgalikdagi sa'y-harakatlarimiz shubhasiz hammamiz uchun ulkan ahamiyat kasb etadi, dedi Mustaqil davlatlar hamdo'stligi ijrochi kotibi o'rinbosari, ijroiy qo'mita raisi o'rinbosari Sergey Ivanov. O'z o'rinda xorijiy matbuot mamlakatimizdagi iqtisodiy islohotlar jarayonini izchil kuzatib borayotganini ta'kidlash kerak. Bu safar Yevropaning obro'li onlayn nashrlaridan biri Euromoney bank sektoridagi islohotlarga e'tibor qaratadi. O'zbekiston restrukturizatsiya va xususiylashtirish dasturi doirasida asosan davlat ulushi yetakchilik qiladigan mamlakatning yirik banklari balansini o'zgartirish rejalari haqida e'lon qildi. Hukumat davlat banklarini tijoriy kreditorlarga aylantirishni maqsad qilgan. Meros bo'lib o'tib kelayotgan bir necha yirik samarasiz kreditlarning O'zbekiston tiklanish va taraqqiyot jamg'armasiga o'tkazilishi haqidagi rejaning e'lon qilinishini dastlabki qadamlar sifatida baholash mumkin. Bundan tashqari jamg'arma oldidagi banklar qarzlarining bir qismi hissadorlik kapitaliga aylantiriladi. O'zbekiston banklaridagi monetar paketlarni sotib oluvchi investorlar uchun hozirning o'zidayoq imkoniyatlar yaratilgan. Yaqinda 3 ta katta bo'lmagan davlat kreditorlarining 25% aksiyasi sotuvi e'lon qilindi. Bank sektori muvaffaqiyatga erishish uchun o'zgarishlar davlatning boshqa korxonalaridagi islohotlar bilan birgalikda amalga oshiriladi. O'zbekistonning tafti sezilmoqda. Ispaniyaning mashhur El Pa gazetasi shunday nomda maqola e'lon qildi. Mazkur nashr mamlakatimizning tashqi siyosat, inson huquqlari va iqtisodiy sohalaridagi islohotlarini tahlil qiladi. Unda jumladan shunday deyiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatda o'zgarishlar va keng qamrovli islohotlarni amalga oshirgan holda Markaziy Osiyodagi iliqlikning tashabbuskori bo'ldi. Minglab siyosiy mahbuslar va noqonuniy sudlanganlar ozod qilindi. Yevropa ittifoqi va boshqa mamlakatlar fuqarolari uchun vizasiz rejim joriy etildi. Milliy valyuta erkinlashtirildi va qo'shni mamlakatlar bilan munosabatlar ijobiy tomonga o'zgardi. Islohotlar savdo-iqtisodiy aloqalarning rivojlanishiga xizmat qiladi, bu esa biznesda yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Shavkat Mirziyoyevning siyosati ochiqlikdir. So'z va fikr erkinligini ta'minlash bo'yicha sharoitlar yaratilmoqda. Bugun O'zbekiston dunyoning eng xavfsiz mamlakatlari qatorida e'tirof etildi. Xorijdagi ekspertlarning baholari, obro'li siyosatchilarning fikrlari O'zbekistonning jahon hamjamiyatidagi mavqeyi o'sib va mustahkamlanib borayotganiga ishora qiladi. Mazkur sharhlarda savdo va investitsion aloqalarni manfaatli shartlarda rivojlantirishga e'tibor qaratilayotgani esa muhim ahamiyatga ega.
Yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib, bu mening, bu sizning nafaqat bugun yaxshi yashashimiz, kelajak avlodning ham rozilik yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar ekanligiga amin bo'lyapmiz. Shu bois kelajakka ishonchimiz yuksak, ertangi kundan umidimiz katta albatta. Zero ishonch va umid ertangi yorug' istiqbol sari dadil odimlashga, buyuk kelajakni birgalikda qurishga undaydi. Tomosha qilganingiz tahlilnoma dasturida barchamizga surur bag'ishlaydigan voqealar tahlili bilan yana ko'rishguncha omon bo'ling.